Qadim-qadimdan ajdodlarimiz qiz bolani tarbiyasi kamolati haqida qattiq qayg'urishgan. Zero qiz bola bo'lajak ona hisoblanadi. Qiz bolani tarbiyasidagi birgina xato butun bir jamiyatni xatarga qo'yishi mumkin. Guruch kurmaksiz bo'lmaydi deganlaridek, bugungi kunda ayrim qizlarimiz boylik, pul ilinchida otasi qador odamlar bilan ishqiy munosabatga kirishib, boshi berk ko'chaga kirib qolayotgani hech kimga sir emas. Mana senga boy erkak bilan uchrashishni oqibat. Uni puli ham, o'zi ham vafo qilmadi. Xuddi baliqchi cho'ning kampiriga o'xshab teshik tog'ora bilan qoldim. Endi bir umr farzand ko'ra olmayman. Undan ko'ra qornim och bo'lsa ham tengingga turmushga chiqib tinchgina yashasam bo'lmasmidi? Eh, bechora onam. Seni uzatsam ko'nglim xotirjam bo'lardi deb har kuni qayta-qayta aytardilar. Onajonim ham niyatiga yeta olmaydi endi. Ey Xudoyim, bu nima ko'rgulik? Bu nima sharmandalik? Gunohlarimni o'zing kechir. Menga yashash uchun kuch ber. Olinglar. Opa, siz ham rossa vohimachsiz-da. Jonchali mastur, turmoyi. Nimani vohima qildim? Bor gapni gapiryapman. Bor gapni gapiryapman, oyi. Bilasizmi, bizning uyimiz bog'cha bo'lib ketgan. Bog'chadan ham battar. Qaynanam sog'indim deb, qaynopamni, uchta qaynopam bolalarni uyga yig'ib olgan hammasini. U yoqdan, bu yoqqa, bu yoqdan, bu yoqqa chopishadi. Hamma yoq to'zigan, oyi. Ularni osh-ovqati bormi, choyi bormi, noni bormi, hammasiga o'zim qarayman. Qo'lim kasov, sochlarim supurgi bo'lib ketdi, oyi. Voy. Voy qizim, ey, namuncha yuraging tor bo'lmasa-ya. Abu bo'lgandan keyin nabiralarini sog'inadi-da. Ko'rgisi keladi bechora, nima qilsin endi? Ey, ko'rgisi kelgandan keyinchi? Borib o'zi ko'rib kelsin, hammasini atrofimga yig'masdan. U ham yetmagandaychi? Kamiga yana qaynopam sog'indim, jiyanlarimni olib keling deb chaqirtirsa, qaynanam ovsinimni ham bolalarini chaqirtirishibdi. Hamma yog'ni to'zib ketishdi, jonimga tegib ketdi. Voy voy, ey opa, har safar kelganingizda bir qaynoningizdan, bir eringizdan, bir uyingizdan noliganingiz noligan. Oyim men boshlarini ortib yubordingiz, ey. Siz gaplaringizni eshitib, erga ham tegim kelmay qoldi. Hoy, sanchi qizim, buni gaplariga umuman ahamiyat bermagin. Voy, nimaga ahamiyat bermaskan, oyi? Qaytanga eshitgan yaxshi. Ertaga erga tekkandan keyin menga o'xshab qiynalib yurmaydi. Agarchi hozirgidaqa aqlim bo'lgandachi senim, bilasanmi? Boyrog'igami, chol bo'lsa ham tegib olardim. Mazza qilib yashagan bo'lardim. Nima deyapsan, qizim? O'ylab gapiryapsanmi gapingni, a? Nima, men endi guldek qizimni cholga berishim kerak ekan bu gapingdan kelib chiqib. Xudo xolasa-chi, men qizimni o'zini tengiga beraman. Bunaqa gaplarni gapirmagin. Oyi, menga o'xshab tengiga tegib qiynalib yurgandan ko'ra, birorta cholni topib mazza qilib yashagan yaxshimasmi? Sabrli bo'lgin qizim, mehnatdan qochmagin. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Iya. Qachon? Qachon oyi? Qachon? Sizni ko'rgani kela olmasam, ko'chaga chiqa olmasam, nuqul shularning xizmatini qilib yuramanmi oyi? Mana bir bag'rimga shamol tegsin, oyi. Nolimagin qizim, shukr qilgin. Hammasi yaxshi bo'ladi, xudo xolasa. Alo. Ay, qizim. Labbay oyijon. Kelyapsanmi, a? Yo'ldaman oyijon.
Voy kech bo'lib ketdi-ku, bola qolgin, tezroq kela qolgin. Mijozlarim ko'payib ketgandi, oyijon. Pulini ikki barobar qilib to'layman dedi, shunga qiziqib qolib ketdim. Xotira men hozir boraman. Puli ham bor bo'lsin, o'shani kerak emas shu puliga. Tezroq kelgin, men yuragimni xovuchlab o'tiribman, qizim xavotir olib. Bola qolgin, tez kel, ha? Hoy qizim. Moshinaga o'tirayotganingda-chi, taksichiga qarab o'tirgan yosh yigit bo'lsa o'tirmagin, xo'pmi? Ehtiyot bo'lib kelgin. Xo'p, faqat cholnani mashinasiga o'tiraman. Xotirob o'tiribman, bo'la qol qizim, tezroq kela qol. Xo'p bo'ladi, xotiramay. Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Chilonzorga. Chilonzorga bo'lsa yo'limiz bir tomonga ekan. O'tiravering. Nech pul bo'ladi? Ha, o'tiravering, kelishib olamiz. Va alaykum assalom. The world is gray. So I call you up to say I'm getting tired of this town. Ko'rinishingizdan umuman taksichiga o'xshamas ekansiz. Kimga o'xshayman unda? Bilmadim. U bu katta korxonani rahbariga o'xshar ekansiz. O'zingizga qiz ekansiz. Shunaqaroq desa ham bo'ladi. Savdo do'konlarim bor. O'zingiz nima ish qilasiz? Men go'zallik salonida ishlayman. Go'zallik saloni. Go'zallik salonining go'zal ismli go'zali. Yo'q, adashdingiz. Ismim Zebo. Ye, Zebomi? Ha. Demak, men adashmabman. Zebo degani ham go'zal degani. Mening ismim Muxtor. Tanishganimdan xursandman. Men ham tanishganimdan xursandman. Har kuni shu paytda qaytasizmi ishdan? Har kuni har xil. Mijoz ko'proq bo'lsa, shunaqa kech chiqaman. Agar kamroq bo'lsa, vaqtliroq. Vaziyatga qarab. Mana shu yerda to'xtating. Men uyga keldim, tushib qolaman. Xo'p, bo'ladi. Men ham xuddi shu paytda ishdan qaytaman har kuni. Ana xalos. Nech pul bo'ldi? Singlim, sumkani kavlamang. Men go'zal qizlardan pul olmayman. Go'zal qizlarga aksincha pul berish kerak. Ular hech narsaga muhtoj bo'lmasligi kerak. Rahmat sizga, Muxtor aka. Salomat bo'ling. Zebo xonim. Bilan xayrlashmayman. Ko'rishguncha deb qolaman. Rahmat Muxtor aka. Assalomu alaykum, Dilrabo opa, yaxshimisiz? Va alaykum assalom, qalaysan? Ha, tinchlikmi? Nega kayfiyatingiz yo'q? Har kungi ahvol. Nima bo'ldi yana? Erim bilan urushdim. Yana. Agar aqling bo'lsa, vashshi yerga tegmagan, xo'pmi? Boy bachasini topib olganday, mazza qilib yur. Nima balo? Hammangiz kelishib olganmisizlar? Uyda opam, bu yoqda siz. Hammangiz bir xil gap gapirasizlar-ya? Opa nima deydi? To'ppa to'g'ri aytadi. Oddiy misol, pul so'rasang, nimaga pul demaydi, nima olasan demaydi, faqat yo'q, yo'q deyishni biladi. Baqir chaqir. O'shancha tinchgina o'zingga qarab chiroyli bu boy vachasini topib qo'yganday mazza qilib yur. Qo'ysiz chopa, oshirvordingiz. Sal sabr qiling, hammasi yaxshi bo'lar. Sabr, sabr. 24 yildan beri sabr qilaman. Zebo xon. Voy, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. Uyga ketayotgandim, qarang, yana uchrashganimizni. O'tiring, olib borib qo'yaman. Ha. Oldiga o'tiravering, orqada uyga narsalar olib. Hoppa, sizey. Zebo xon. Nima? Nega kayfiyatingiz yo'q?
Soramay. Bugün juda ham ko'p mijoz bo'ldi. Rostsa charchadim. Charchashni gapirmang. Ishxonamizda rosa majlis bo'ldi, u keldi, bu keldi. Mehmonlarni kutib oldik, rosa charchadim. Men qarang. Bir restoranga borib charchon chiqazmaymizmi? Yo'q, noqulay. Nimasi noqulay? Restoranga boramiz, yana keyin uyingizga ketasiz, men ham uyimga ketaman. Nima dedingiz? Iltimos, yo'q demang. Mayli. Ha, bu boshqa gap. Bir o'zim zerikib qolmay deyman-da, Zeboxon. Xo'p. Zeboxon, buni qarang. Siz bilan ikkinchi marta tasodifan uchrashib turibmiz-a. Qarang, siz ham ishdan kech chiqib, charchab chiqdingiz. Men ham ishdan charchab kelyapman. Keling. Azgina-azgina ichamiz. Charchoq chiqdi bo'ladi. Men umuman ichib ko'rmaganman. Besh narsa qilmaydi, Zeboxon. Charchoqni bosadi. Oling, oling, xafa bo'laman. Oling, oling. Oling. Qanday bo'larkina? Qanday bo'lmaydi, qanday bo'ladi. Xafa bo'laman, ha? Oling. Oling, qani. Sizga. Alo. Kızım, kivasın, bana mucu keç kop gitti. Hava durup oturup bana. Yok, hala işten çıkmadım. Biraz mücazlarım kopayıp gitti hocam. Hava durup iyi. Keçirip aramam bu. Mayla kızım. Kele koyun tezro. İhtiyat bugün. Hop. Hop oladı. Barakala. Zor qiz ekansiz. Qani, oling, oling, oling. Klientlaringiz ko'payaptimi ish qilib? Ha, juda ham ko'p. Shuning uchun ko'p har kuni charchayman, har kuni ish. Oling, oling. Ben siz bilan tanishganimdan juda ham xursandman.
man. Nima degan odam bo'ldim. Onam bilib qolsalar, meni o'ldiradilar. Endi bu sharmandalikdan qanday qutulaman? Qilaman. Tura qoling. Sharmanda bo'ldim-ku. Nega sharmanda bo'lasan? Hammasi yaxshi bo'ladi. Hammasi joyida bo'ladi, asalim. Onam kechi, onamga nima deyman endi? Onamga hech narsa demaysan. Asalim, har kuni ertalab ishga chiqib ketasan-da, to'ppa-to'g'ri mana shu yerga kelaverasan. Shundaymi? Hech narsadan kamchiliging bo'lmaydi. Hamma narsangni yetkazib turaman, xo'pmi? Assalom. Men qara. Seniki. Bu kimniki o'zi? Seniki bu. Shu uyni bekasi bo'lasan. Siqilma. Mana. Onangga. Oborib berasan har kuni, xo'pmi? Mijozim ko'payib ketdi. Mana oyijon pul desan. Tushundingmi? Nima siqilasan? Hech narsadan kamchiliging bo'lmaydi. Rahmat senga. Nafratlanib ketyapman. Endi kim degan odam bo'ldim? Boyvachasini topvoyganday mazza qilib yur. Balki shunisi ma'quldir. Bilan kemadi qayolida yuribdi ekan. Onam xavotir oladilar ham deb o'ylamaydi. Ey xudoim. Oyijon, ey quchoqlama meni. Ey shunaqa ham bo'ladimi? Qayolida yuribsan. Kechasi bilan qo'ng'iroq qildim, telefonimga javob bermaysan. Bu onam xavotir oladilar deb o'ylamaysanmi? Kechasi bilan kutib odoy tomon bo'ldim-ku. Oyijon, nega xavotir olasiz? Mana keldim, sog'-salomatman. Endi ishdan chiqmoqchi bo'lib turdim. Ikkita boyroq ayol kelib, sochimni turmaklab qo'ying deb qolijonimga qo'ymadi. Buni ustiga telefonimga ham quvvat tugab qopti, oyijon. Oyijon, bo'ldi, xotirlanmay, mana keldim. Namuncha ko'p. Bitta chosh turmaklaganingga shuncha pul berishdimi? Eh, oyijon, tushunmaysiz-da. Ular bizga o'xshab, tanga sanab avtobusda yurmaydi. Bu pul ularga hech nima emas, oyi. Bo'ldi, xotiramang. Siz yaxshi ko'raman, oyijon.
Ay kızım, başka buna kılmayın, hop mu? Hop ola dayıcan. Bor, kimlerini alıştırıp çık. Assalomu alaykum dadasi. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Bering polisligini bering. Yurishini qara. Xuddi o'rdakka o'xshab lapanglaydi ya. Ayol ham shu darajada xunuk, shu darajada besunaqa bo'ladimi ya? O'ziga qarab yursa bo'lib qoladimi? Oldiga yaqinlashgan ham kelmaydi. Zeboni ko'rgandan keyin bu ko'zimga ajinaga o'xshab ko'rinyapti. Ha, Zeba, Zeba. İsmi ismi yemmaz, hırlıka. Onu koldan çıkarmazligim gerek. Ay asal kızım, asal kızım. Vay şeker kızım, şeker kızım. Ha, kaleşiz. Yaşatırsın mı? İyi bereketli. Got the skin that I love to touch when your arms hold me tight and your lips kiss goodnight and we're walking hand in hand. I'll be loving you always, that's true. Like it's always you. When I'm old, weak and gray, I'm gonna feel just the same way when we're walking hand in hand. You make it feel like it's springtime. Every time I see the spark that I love to touch when your arms hold me tight and your lips kiss goodnight and we're walking hand in hand. Hello, Larry. Ben boyum. Vay, tohtu. Orkaya kaytar. Maşkı sana değil mi? Hı? Ben adam. Ne mi? Sen ben adam tanıysam. Hı? Bu kişi bizi koşun duradı. Bu? Koşun dediğim mi? Ben adam sana koşunayım olsa, onda ben adam sana koşunayken ben de abi. Vay, rasta etmem orta. Bu kişi her doğum yaş kızıyla koşun hanıdan gikirip getirdi. Maşkı kası olsa gerekti, koşunla yapıp oturuşuyor. Maşkı dediğim mi? Ağzınga qarab gapir. Mana adamni kimligini bilasanmi o'zi? Tort qo'lingni. Xolasing hozir isbotlayman. Isbotlaysan hozir. Isbotlayman. Bu qiz men boradigan salonda sartarosh bo'lib ishlaydi. Xolasang hozir boraman. Yur, hozir boramiz. Ketdik. Mana mash qizda o'rta. Assalomu alaykum. Kelin xizmat. Senge çıkanıka hizmeti yok. Düşünmedim. Bu nima degeniz? Neman çünmiysen? O ziyine otenin tenge adam bilen yürgen üyelmiysen mi? Yaş kodda erkeyle başını eğlendirip yürüpsen. Bu nima degeniz?
Vaqt kimlar yurganim yo'q, tuhmat qilmang. Qanaqa tuhmat? Men Muxtor akaning qizi bo'laman. Men adamga ne o'ralashib yuribsan? Tanimayman hech qanaqa Muxtor akani. Ne tuhmat qilasiz? Qo'manchanaqa, qolsangiz cho'ntirib beraman. Yurdosh, beting bormi seni? Azgina bo'lsa ham. Oye, o'z hammasiga o'zingiz aytdingiz. Men nima qilibman? Endi bir kiyinmaysiz, boshqalarga o'xshab salonlarga bormaysiz. Ahvolingizni qarang, o'shancha odam yosh ayolga ketib qolgan. Bo'ldi, qil, ovozingni o'chir. O'lgan ustiga tepgan qilma. Shundoq ham o'zi qon bosimi oshib turibdi. Shu o'tgan odam kesildi, hammasini yuziga aytaman. Sharmandalarni chiqaraman. Ovozingni o'chirasanmi, yo'qmi? A? Dadangga aytmoqchimisan? Turmushga chiqadigan qiz otani qarg'ishini olsa yomon bo'ladi. Yurgan bo'lsa men ustimda yurgan otang, bildingmi? Sen ovozingni o'chirib jim o'tir. Qo'ying, oyi, qachongacha shunaqa qilib yurasiz? Sizga rahmim kelayotgandan gapirib olmayman. Sen qizni qanaqa qilib o'stirdim, ha? Ovozing o'chmaydi. Assalomu alaykum, dadasi. Assalom. Keling, dadasi. Voy, asal qizim. Şeker kızım, kanı bir yakı gelin ki. Dedeyin, açalım bugün. Vay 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 vay, saçlarını kanaylar bunu ya. Asal bu gitip diyor. Ne mi geldi, işliyor mu? Ne o? Oğazlarız balant balant çıkayıptı. Dedesi, şu gap rast mı? Kaysi gap? Okey, ne olur. Nargi konuya çıkın, dedeyimle gaplaş olayım. Senge gapı yapma. Yürü, dersin, kılışın kere. Tinchlik mi? Qizingni kayfiyati yo'q. Qiziz. Oilaviy rasmimizni dugonasiga ko'rsatgan ekan. Xo'sh. Dugonasi bu odamni taniyman, bizni yon qo'shnimiz bo'ladi. Yosh qiz bilan keladi debdi. Shunga shunchami? Odam odamga o'xshaydi. Rasm ham menga o'xshagan odam bo'lsa kerak edi rasmdagi odam. Doim shunaqa qilib ustimdan kulasiz. Rost bo'lsa-chi? Sen g'alati bo'lib qolsang-ku. Shu yoshga kirib nabiralarimni o'ynatib yuradigan paytda endi qizing tengi bir qizni yetaklab yurishim qoluvdi. Qizing adashgan, qizing dugonasi ham adashgan. Bo'ldi, qil. Qayerda gaplarni gapirasan? Ovqating bormi? Qornim och. Tayyor. Bora qol. Balki adashmagandim. Thank you.
Zeba, nega qo'ng'iroq qilding? Tinchlikmi? Tinchlik emas, Muxtor aka. Tinchlik emas. Tinchlik bo'lsa chaqirmayman-ku. Xo'sh, nima bo'ldi? Men homiladorman. Nima? Homiladorman. Shunisi yetmay turdi. Tezda yo'qot. Tushundingmi? Qancha pul kelsa men beraman, xo'pmi? Tushundingmi? Qo'rqaman. Qo'rqasanmi, qo'rqmaysanmi? Menga qizig'i yo'q. Uyini kaltini ber. Nimaga? Ol, ol. Hozir tushuntiraman. Uyini sotamiz. Xotinim bilan qizim bilib qopti. Sen yashaydigan uyda qizimni dugonasi yashar ekan. Hammasini bilib qopti. Zo'rg'a arang vaziyatdan chiqib qutulib qoldim. Bolani esa yo'qat. Tushundingmi? Tushundingmi? Singlim, yana bir bor o'ylab ko'ring. Homilani abort qilib oldirsangizki, umuman farzand ko'ra olmaysiz. Birinchi homilani abort qildirib bo'lmaydi. Opajon, boshqa ilojim yo'q. Sharmanda bo'laman. Odam bu sharmandaligi chida olmaydilar. Nech bo'ldi siz beraman. Og'zingizga siqqanini so'ring. Faqat bu sharmandalikdan qutqarib qoling, iltimos. Mana shu sharmanda bo'lishni oldinroq o'ylash kerak edi, singlim. Birinchidan onangiz bilan kelishingiz kerak edi meni oldimga. Bitta o'zingiz emas. Sizga o'xshagan bir qiz 2 yil oldin meni oldimga keldi. Taqdiri xuddi siznikidaqa. Bolani abort qildirmasam bo'lmaydi, sharmandagarchilikka chidolmayman dedi. Oldirdi bolani. Maslahatlarimga ko'nmadi. Mana endi 2 yildan buyon sarson sargardon bo'lib qon yig'lab kelyapti. Bola bo'lmayotgan ekan. Bir umrga befarzand o'tmoqchimisiz siz ham? Onangizga esa tushunadi-ku axiri. Boshqa ilojim yo'q. Onam ko'zlariga qaramayman. Nima deb aytaman onamga? Sharmanda bo'laman-ku. Men sizga rosa tushuntirishga harakat qildim. Ertaga befarzand o'tib, afsus nadomat qilishdan foyda yo'q. Shundoq ekan, yuring, stolga chiqing. Allah hiç bir bandasını doğru yoldan adaştırmasın. Hiç kim kılgan işiden pişeyman bulup afsus, nadamat çekip yormasın. Kızlarımız
go'shangalarga chiroyli kelinchak bo'lsin. Ularni umid bilan o'stirgan ota-onalari orzu havaslarini ko'rib yurishsin. Hech kim hech qachon bir so'zni aytmasin. Ya'ni kim bilmayin bostim tikonni torta turman jabrini.